Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men har doimgidek Zevs Gamerchi. Gamer deb. Yo'qlar Zevs. Do'stlar, bugun qanday video deyotgan bo'lishingiz mumkin. Mana shu ekranda turganda. Qaysi bugun Aternos server ochishni o'rganamiz. Do'stlar, albatta video boshlan, videoga like bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang. Demak, biz uni videoni boshlaymiz. Do'stlar, Aternos saytiga kirganingizdan so'ng mana bunday oyna sizlarni kutib oladi do'stlar. Mana shunday oyna kutib oladi do'stlar. Ko'rib turibsiz, Aternos sayti mana tevada turibdi, aternos.org. Shu saytga kirsangiz, siz Minecraft'ni ochish o'rganib olasiz. Xo'p, mana bunday narsa chiqadi, registratsiya. Mana shuni ustiga bitta bosasiz. Bosib kirgandan keyin mana bunday narsa chiqadi. Ya'ni serveringizga nom qo'ying. Ya'ni bu sizning serveringizning nomi bo'ladi. Shuning uchun bitta chiroyli nom qo'yib, xohlagan nomingizni qo'yasiz. Masalan, men server video ochish deb yozamanmi, deb bo'lib ketaveradi. Xolos, nom qo'yasiz, orasi ochiq bo'lmasligi kerak. Ulangan holatda bo'lsin, nuqtalar ham bo'lishi shart emas. Mana shunday holat bo'lsa bo'ldi do'stlar. Mana bu ikkitasini yoqasizlar va dalayni bosib, mana bu joyga kirasizlar do'stlar. Bu yerdan siz akkauntingizni tasdiqlaysiz. Mana Sazati svoy account. Mana bu yerga akkauntingiz, emailingizni yozasiz va mana bu yerga parol va mana bu yerga yana повтор parol yozasiz. Va ja qiynalsangiz, mana bu tepada Voyti через Google o'shani ustiga bosib bitta kirsangiz, sizni akkauntlaringiz ekranga ko'pgina o'sha akkauntlaringiz chiqadi. O'sha email akkauntingiz ustiga bitta bossangiz to'g'ri serverga olib kirib ketadi. Hozir men bularni ko'rsata olmayman, meni akkauntlarim bor. Shuning uchun hozir videoni ozgina stop. Va do'stlar, sizlarni mana bunday oyni kutib oladi Sazdat server. Ana shu Sazdat serverni ustiga bitta bosam to'g'ri reklama chiqib qolaysiz bosamiz. Mana bunday oyni chiqadi Sazdat server yana. Bu yerda Java edition va Bedrock edition, ya'ni telefonga mi kompyuterga mi deyapti. Biz pastdagi telefonga tushiramiz. Bedrock edition, chunki biz telefonda ochyapmiz hozir buni va Sazdatni bosamiz. Sazdatni bosgandan keyin mana bunday oyni kutib oladi sizlarni. O, mana bu narsa sizlarda chiqmay chiqsa ham mana bu pastdagi uzun oq tugmani bosasizlar do'stlar, menda chiqadigan bo'lib qolibdi. Esimda anchadan beri kirmaganimguncha tushunmadim. Va mana bu pastda versiya bor. Ana shu versiyani tanlaysiz, o'zingiz o'ynaydigan versiyani tanlagandan keyin o'sha bunda turibdi, o'shani undoq bosasizlar. Mana shu yerdan voy do'stlar, uzr, yana chiqdi xavotir olmang, buni yomon joyi yo'q, o'zi shunaqa chiqib qoladi ba'zida. Menda chiqyapti to'xtamasdan. Nima bilan? Mana shu yerdan o'ynaydigan versiyangiz tanlaysiz. Men 1.6.2.21.01 o'ynayman. Chunki har qancha do'st, Telegram grupamiz mana shu video osti va opisaniyada video ostida, o'sha opisaniyada keyin kommentariyada albatta u guruhga o'tsangiz, biz har kuni Minecraft server ochib, har xil o'yinlarni o'ynaymiz do'stlar. O'tib, guruhga qo'shilib qo'ysangiz afsuslanmaysiz. Xo'p, ana shu versiyani tanlaymiz va mana bu voy do'stlar, uzr yana. Hop. Mana bu burchakdagi narsani bosasizlar va to'g'ri deydi. Va yana hop do'stlar, yana uzr. No, loy bo'yapti cho'ta. Hop. Mana bu burchakdagi 3ta chiziq ko'rsatib o'taman. Ana shuni bitta bosasiz. Va nastroki. Nastrokiga kiramiz. Nastrokiga kirsangiz mana bunday oyni kutib oladi sizlarni. Do'stlar, uzr yana. Uzr, uzr, men bor uzr. Hop, mana bunday oyna kutib oladi. Birinchisi igroq serveriga qancha odam kirsin deyapti. Hop, bu yerga xohlasangiz 24 ta, xohlasangiz 2 ta, million ta, million ta bilmadim, ikki xolas. O'zingiz xohlagancha odam yozasiz. Ikkinchisi Vizhvaniyami, boshqa narsami deyapti. Mana oz do'stlar, hop, Vizhvaniya Tvorskiy, boshqa narsalar chiqyapti. Biz Vizhvaniyami, Vizhvaniya qilamiz bo'pti. Vizhvaniya, chunki hozir men bu guruhda o'ynaymiz bu serverda do'stlar. Hop, pasta Lego deb qo'ygan u o'sha vizhvaniyani oson qiyin bo'lishi biz normaliga qo'yamiz, o'rtacha. Mana bu yerga pratski turibdi. Ana shuni yoqib qo'ysangiz, akkauntni yo'qlar, akkauntsiz ham kirib o'ynasa bo'ladi do'stlar. Ha, shunda mana shuni ustiga bitta bosamiz va yoqamiz, akkauntni yo'qlar, bemalol kirib o'ynaysiz. Chunki akkaunt ochishga qiynaladiganda juda mos bo'ladi shu. Bag'i kerak emas. Bo'ldi do'stlar, shularni qilasizlar. Bo'ldi. Pratski esingizda tursa va mana bu osmon rangdagini bosasizlar. Bo'ldi do'stlar, bularga tegmaysizlar, bu chiqqan narsalar kerak emas narsa do'stlar. Yana ana shu burchakdagi 3ta chiziqchani bosamiz. Bosib, hop, igrok yo'q. Hop, igrokka kiramiz. Ana 3ta odam chiqib turibdi. Va bu yerga voy do'stlar, loy bo'yapti cho'ta. Bunga yetib. Operator nima deyotganlar bo'lishi mumkin, bilmaganlar uchun bu serveri egasi qilib qo'ydi. Agar akkaunti borlarda ishlaydi, bu akkaunt yo'qlarda ishlamas kerak. Akkauntli borlarda ham operator qilsa bo'ladi, uni Minecraft o'zidan qilinadi. Xullas, mana shu yerda akkauntingizni ismini yozasiz, mana shu Minecraftdagi ismingizni mana. Men yozdim Zevs Gamble 24 43. Zabavitni bosamiz. Bo'ldi, men endi server kattasi bo'ldim.
tvorski boshqa narsalarni ham qila olaman do'stlar. Hop, mana bu 3 ta nuqtachani bosib, serverga o'tamiz endi. Hop, qana server. Serverga o'tib, mana buni zapustitmi deb qo'ygan. Ha, shunaqa. O'sha yashil yozuv degani bosamiz, tushunmagan uchun yana. Bitta bosam server online bo'ladi. O'shanda odam kirsa bo'ladi, offline mana bu yashil yozuv bosamiz. Mana online bo'yapti. Unga tushuntirib o'taman do'stlar. Mana bu yerda birinchi bilan ikkinchi manzili turibdi mana. Hop, server online bo'yapti. Ash manzil turibdi. Biz uni birinchidagi manzilga kiramiz. Chunki u birinchidagi manzil orqali biz Minecraftga kirishimiz oson bo'ladi. Mana bu pastdagi sizlarga tushuntirsam deb qiynalasizlar. Xuddi mana shu birinchidagini nusxalab ana server yonida do'stlar. Nusxalab mana buni bossasizlar va sizlar Telegram har xil narsa chiqadi. Uni nusxalasizlar yoki Telegramga to'g'ri joylantirasizlar, uni o'zingiz bilasizlar. Ana shuni bitta bosasizlar. Xuddi ana shu birinchini ishlatasizlar, qolgan ikkinchidagini ishlatmaysizlar. U qiyinroq do'stlar. Yo'q, qiyin emas. Mana birinchidagi baribir osonda. Bitta bosasizlar bo'ldi. Mana serverimiz ham va nihoyat onlayn bo'ldi do'stlar. Do'stlar, keyingi videoga endi men har xil karta, dahshi o'sha serverga har xil narsalar qo'shib video qilib chiqaman. Uning uchun sizlar video, mana shu videomga 100 tadan ko'p layk, 1.5 mingtadan ko'p prosmotr yig'ib bersangiz do'stlar, xolos. Mana prosmotr mana 100 tadan ko'p layk yig'sangiz, ikkinchi qismini ham chiqasam, unga har xil narsa, map, karta to'la aldan balo narsalar qo'shishni o'rganaman. Masalan, karta qo'sh do'stlar, qasr karta yo shahar karta qo'shib do'stlaringiz bilan ularni o'ynashingiz mumkin. Bo'ldi do'stlar, shunaqa. Albatta 100 tadan ko'p layk yig'sa, mana bu birinchidagini do'stlaringizga jo'natib o'ynashingiz mumkin. Albatta do'stlar, videoga layk bosib kanalga obuna bo'lishni unutmang do'stlar. Keyingi videolarga chiqarishguncha